Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, yaqinlar, kanalimiz a'zolari. Bugun 17-yanvar 2026 yil navbatdagi laboga mana tuniko'ra bo'ldik. Labon egalari Farg'ona viloyati Buvayda tumani Komiterin mahallasida ketibdi. Laboni polni komplekt qilindi. Poliga rezinka tashlandi. Mana bu holatda Toshkent rezinkasi qalinliklari 1 sm chiqadi. Ichida iplari bor. Bir yoni silliq, bir yoni anaqa tanga holatda bo'ladi. Mana bu joyga konteyner pollar qo'yilgan. Shumka penaplekslar ideal holatda qilgan, yo'llari ham mana bukib chiqilgan. Hashak-pashaklar tushmasligi uchun. Yo'llari ham mana qo'lda ochganda kesmaydigan holatda bo'lgan. Akkumulyator zashtaqlaydigan sandaxlar qo'yib qo'yilgan. Mana balondan sachragan loylar tegmasligi uchun ham yonidan yopib ketilgan. Shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Bog'dod tumani Bordon qishlog'i. Svetofor yaqinda bo'ladi. 1 soat, 1,5 soatda mana shunday holatda o'rnatib beramiz. Ishlarimizning kamchiliklari, xatolari bo'lsa, bemalol kommentariyga yozib qo'yishinglar mumkin. Xo'p, yoqqan bo'lsa, video foydali bo'lgan bo'lsa, do'stlarga shu videoni jo'natib qo'yinglar. Rezinkasi alohida sotiladi, duvgasi ham bor, alohida sotiladigan pastga. Bagaji, sandiqlari ham alohida sotuvda bor. Kuzatishda davom etinglar, sog' bo'linglar, salomat.